Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlarga yarim O'zbekiston qiziqqan besedkalarimizni обзор ini to'liq qilib beramiz. Bu mahsulotlarimizni yangisidan boshlaganimiz yaxshi. Bunimiz 14 kishiga moslashgan besedka. O'tovni boshqacha ko'rinishi ham deyishimiz mumkin. Hamma besedkalarimizda bo'lgandek tenti bor. Tentimiz yomg'ir, qorda bemalol himoya qilib beriladi. Agar ochiq havo bo'ladigan payt bo'lsa, bemalol ochib qo'ysak bo'laveradi. Bu to'liq ochiladi. Ochilgandagi ko'rinishi ham juda chiroyli. Ratan mahsuloti, 3 yil garantiya beramiz. To'liq 3 yil kafolati bor. Karkazi to'liq metalldan. Metalliga 5 yilgacha garantiya berishimiz mumkin. Ichi 14 kishilik, bemalol materiallarini o'zgartirib, rangini sizni xohishingizga ko'ra qilib berishimiz mumkin. Eng yangicha stillarimizdan bittasi bu qo'shimcha chirog'i, kechki paytda ham bemalol foydalansa bo'laveradi. Undan tashqari kengroq ishlaganimiz, misol uchun O'zbekiston hovlilarida asosan bitta oilada kami 10 ta, 15 ta odam yig'ilishi bu odatiy hol. Shuning uchun kattaroq qilib ishlaganmiz. Bu mahsulotimiz 32,5 million so'm edi. Hozir narxi скидка da 22 million 500 ga tushgan. Ikkinchi modelimiz bu o'sha doimgi modelimiz. O'tgan yildan beri trendda yurgan modelimiz, tentsiz ko'rinishda, tenti bo'ladi ichida. И yangilik qildik, ikkita pufik qo'shganmiz, yana qo'shimcha ikkita joy uchun. 8 ta, 10 ta odam bemalol o'tirib, dasturxon atrofida gurunglashib o'tirsa bo'ladigan holat. Bularimiz ham xuddi shu ratandan, faqat to'qilish stili boshqacharoq. Bu mayda to'qim deyiladi. Bunga ham xuddi shu tizimda garantiya beramiz. 3 yil. Mana to'shaksiz holati, mana yangi modelimiz keldi, hali to'shaklari kelgani yo'q. Karkas основания si xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Bu tomonda ikki tomoni ochiq arkalik besedkamiz bor. Buni ko'pchilik ko'rgan. Besedkamizni qulay tomoni журнальный si juda katta. Ko'p mahsulotlarni qo'yib, ko'pchilik o'tirsa bo'ladi. Bunga ham 8 tagacha odam o'tirsa bo'ladi. Yoniga ikkita ikkitadan заказ ga pufik qilib beramiz. Bunda tent yo'q. Tentni xohlaganlar alohida buyurtma qilsa bo'laveradi. Bundan tashqari yangi modellarimizni ikkita to'liq обзор i keyingi sonda xudo xohlasa chiqadi. Boshqa ranglari ham bor. Boshqa ranglilari, hamma mahsulotimizni asosiy 3 ta rangda chiqarib beramiz. Kulrang, коричневый и бежевый. Bu yerda mana коричневый bilan бежевый turibdi. Серый заказ ga серый bemalol. Bundan tashqari ham специальный заказ ga qilib berishimiz mumkin. Ular 5 tadan ko'p заказ bo'lganda faqat rangi o'zgaradi. 3 ta asosiy rangimiz doim bor. To'shaklari bemalol xohlagan rangda qilib berishimiz mumkin. Unda chegara yo'q. Xohlagan rangda qilib beramiz. Ko'proq olmoqchi bo'lganlar. Ko'proq olmoqchi bo'lganlar uchun alohida nomer qoldiramiz. Оптом поставщик lar uchun butun respublika bo'yicha ishlaymiz. Inshaalloh chet elga chiqish planlarimiz ham bor. Afg'oniston, keyin Birlashgan Arab Amirliklaridan заказ larimiz tushgan. Ularni ham qo'yib borayotganimizda videolarni joylab boramiz. Buyurtma uchun ushbu raqamlardan foydalanishingiz mumkin. Butun respublika bo'yicha yetkazib beramiz. Bizni keyingi sonlarda kutib qoling. Yangi обзор lar bilan sizlarni xursand qilamiz.